Yana lolamızda uzib ketib qopdi-ku bola paqirlar. Chiroyligina lola ekan. Ishsizgina. Yana bir yerga tashlab ketganini ko'rmaysizmi? Bu bolalarni nima qilsa bo'ladi? Quloqni kesish kerakmi nima bola? Mana qarang, qanaqa chiroyli lolalar ham ko'zni quvontiradi. Mana shundoqgina katta avtobus yuradigan markaziy ko'chaning chetida ochilib turibdi. Lekin mana shamol qayirgan bo'lsa qayirgan. Birortasini boshi yilinganini ko'rdingizmi? Yo'q. Ko'rmadingiz. Mana qarang. Har doim ko'rib ko'zingiz quvonishga nima yetsin? Mana ko'ryapsizmi? Men mana shu lolalarni ko'rib ko'zim quvonib ko'nglim ketganda o'shaning uchun ham lola ekkim kelgan edi. Har kuni ko'rib o'zimni ham o'zgalarni ham ko'zi quvonsin degan. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerga kelib ataylab hammasini kallasi kallaklanganmi yo'qmi deb anaqa qilib chiqdim. Qarab chiqdim. A nima? Bu yerda bola yo'qmi? Ularda qo'l yo'qmi? Ularda ko'ngil yo'qmi? Bu sho'rlik lolalarni kallasini kesib qatl etsa. Nega shunday qilmaydi ular? Chunki ular tarbiya beradi bolaga. Meni kechirasizlar-u qo'polligim uchun. Itam tug'adi. Bittam tug'adi. Ishlagan bolalaydi. Qo'zi ham. Quyon ham. Hatto sanoqsiz. Lekin jivotnilardan, hayvonlardan bizni farqimiz shundaki, biz nafaqat tilimiz bilan, tarbiyamiz bilan, ongimiz bilan ulardan farq qilishimiz kerak. Farq qilamiz. Agar ota-ona ertalabdan to yarim kechgacha tirikchilikning ishqida ko'chada ishlasa, uyiga charchab, horib kelsa, sillasi qurib, bolalarning tarbiyasi bilan shug'ullanish uchun gapirishga holi yetmasa, uni tushunish mumkin. Lekin ota-ona ertalabdan kechgacha, tungacha, tundan to tonggacha uyida o'tiribdi. Bola tarbiyasi bilan shug'ullanmasa, ularning ko'ngliga mehr oqibat urug'ini ekmasa, yaxshilik urug'ini sochmasa, unda nima deyish mumkin? Tarbiyachining o'zi tarbiyalangan bo'lmog'i kerak deb? Demak, bundan qanday xulosa chiqarish mumkin? Tarbiyalovchilarning o'zi tarbiyasiz degan xulosa chiqarishimiz mumkinmi yo'qmi? Mana qarang, bolalarni, mana o'quvchi bolalarni ko'ryapsizmi? Mana, ko'nglini ko'chasiga ham kelmaydi. Bu lolalarni uzib ketish, azor berish. Bu yerdagilar rosa gulni sevisharkanda. Dahshat. Shunday havasim keladi. Shu lolani urug'idan olishim kerak. Endi esa mana bizni lolazorimiz bilan tanishing. Ko'chadagi lolazorni ko'rdingiz. Mana. 2 kun oldin terib ketgan. Bundan kim baraka topadi? Kim shunday qilishi mumkin? Va nima uchun?
Havas ketganidan yulib olib olib ketdi deysiz, olib ketmagan hamda. Prosta yulganu o'sha joyga tashlab ketgan. Kim qilishi mumkin buni? Tabiat bilan uyg'unlik, tabiatni tushunish, tabiatni asrash, ekologiya, o'sha muhitni avaylash degan nima tushunchalar yo'qda. Inson faqatgina жирать и спать. Еще я отвечу, что я рад медику. Шли, что нам мен бу аламда артықчы болсам керек, да. Башкача ойлаганым, башкача сөйлаганым үчүн. Кем билади дейсиз, балки хато кылыткандырмын. Хозир сиз көрүп турганларыңыз, булар халиги баланы хавас кылып үзүп үйүгө maqtangani olib ketish uchun qilingan bolalarcha ish emasda. Yo'q. Har bir holatda mana shuni o'zim ko'rsataman. Ko'chaga uzib tashlab ketgan. Mana. Mana. Shuni yulib shu yerga tashlab ketish. Kim nima baraka topadi buni? Qaysi tarbiyali inson farzandi qiladi bu yumushni? Ben çünmeyim ben. Bu mevzuge başka kayıtmayımız. Şimdi bildim bu yerge hiç kim bitti köçet utkazma gelme. Üç yıllap, tur yıllap. Bitti hatta bitti reyhan ekmesegen. Şuna bir hayran kalıyordum. Ana hat ki ahir yer bilen tilleşemiz ki bizim milletimiz. Uzbeyler, Tojiler, Kırgızlar, Kozoğlar, Orta Asiyalikler. Yer bilen tirik ki. Nega bu yerda gul zorga, chaman zorga, meva zorga aylantirib tashlamagan deb kelganimda hayron qolgandim. Hayratga to'lgandim-da. Men boshqacha qilaman bu yerda. Mevali daraxtlar ekaman. Toki qochqinlarning farzandlari bozorga borganda pulsizligida meva chevalarini ko'rib ko'zi o'ynamasin. Yegisi kelib so'lagi oqmasin, tomog'i tushmasin. Mana shu yerni bog'zorga, meva zorga aylantiraman. Toki ular o'z haligi sotib olishga puli yo'q paytida toki ular o'z qo'li bilan lat yemagan mevalarni olib yeyish imkoniyatiga ega bo'lsin. Sotib olib murabbo qilishga puli yo'qligini bilaman. Mana shu mevalarni qo'li bilan terib o'zlari murabbo qilsin. Mana shu yerga men hadsiz mevalar daraxtlarini ekaman, gullarni ekaman. Turli nima deydi sabzavot ekinlarini ekaman kim nimalarni orzu qilgandimda endi bildim bu yerga hech kim hech narsa ekmasligining boisini qiziq juda qiziq mana ikki kun oldingi holati bilan hozirgi holatini taqqoslab ko'rsataman men sizga bu oxirgisi bu mavzuga boshqa qaytmayman demak shunga munosib ekanmiz shunday yashashga munosib ekanmiz afsus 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 Ahvolimiz
quvonsam, xursand bo'lsam. O'zini baxtiyor sezsam, shundan nafsi bo'lsam, mamnun bo'lsam, dunyoga yana nimaga yaraymiz? Hech narsaga. Shu bugungina shu bolalarimizni chaqirib olib nasihat qiluvdim ha. Bolalar, bu tirik jon. Azor bermanglar, o'ldirib qo'ymanglar gullarni. Jon og'riyapti bularni deb. Men bir do'konga borib kelgunimcha mana shu ahvolda yana. Demak, mendan pedagog chiqmas ekan. Har kim o'zini ishini qilgani ma'qul ekanda. Balki shuning uchun ham biror marotaba maktab ostonasini xatlamagan bo'lsam kerak. O'zimdan o'qituvchi chiqmasligini, tarbiyachi chiqmasligini bilgan bo'lsam kerak-da. Men bunday o'ylashni, bunday so'ylashni umuman istamagan edim. Meni sharoit shunga majbur qilyapti, to'g'ri tushuninglar. Demoqchi bo'lganim, biz endi bu mavzuga boshqa qaytmaymiz. Bugun bu mavzuga men batamom nuqta qo'yaman. Mana. Hozir yana gullar olib keldim. Hozir mana shu gullarni ekamiz siz bilan birga-birga. Qarang, bularni yerini qarang. Mana shular u kungina gul ekdim, qarang. 3 kunda quloqchalab qolganini qarang gullarni. Bular har xil gullar. Lolalarim kalla kirib ketdi. Bu bolachalar nima qilsam bo'ladi? Qulog'ini kesib qo'liga berib yuboraymikan? Ularni hozir gul ekamiz. Guldagi bo'lgan ekan sizlarga ko'rsataman. Assalomu alaykum. Mana bugun, demak 16-may yakshanba kuni yana gullar xarid qildik bog'imizni chiroyli va go'zal qilish uchun. Hozir birga gul ekamiz. Uni nimasini ham, gullarni oziqasini ham oldik mana. Oziqasini. Mana shu xuddi piyonaga o'xshab ketar ekan. Rasmidan ko'rdim. Mana bularni ekish kerak ekan. Chiroyli ekan. Faqat bitta notomoni bu ko'p yillik ekan-u. Kuzda kavlab olib qo'yish kerak ekan bularni. Keyin bahorda yana ekish kerak ekan. Mana shunaqa juda chiroyli gullar ekan. Hozir 2 bo'lgandan keyin men sizga ko'rsataman. Mana bu gullarni uzog'i bilan 3 kun oldin ekkan edim. Yoqqan edi menga juda ham. Lolalarimni hammasini anaqa qilishibdi. Boshini uzib ketib qolishibdi. Bundan xafa emasman. Mayli, endi bola bularda. Xohlaysizmi, yo'qmi, qilma degan ishingni qiladi. Uzib ketsa xafa bo'lmayman. Lekin mana bunaqa qilib tomiri bilan sug'urib tashlab ketsa, ichim achiydi. Chunki bu ko'p yillik gulda, mana shu gul. Mana. Ko'ryapsizmi? Ko'p yillik gulda buni uzib olib ketsa mayli, lolani ham uzib olib ketsa roziman. Chunki buni tomiri qolsa, piyozi qolsa bu yiliga yana chiqadi. Buni shu mana qarang, guli so'lib qolganini, mana shu oq guli mana shu. Mana. Mana. Buni mana shu tomiri bilan sug'urib ketganiga achindim-da. Endi bu butunlay vahshiylik emasmi? Yo tabiiy holmi? Bo'ldi, shunday qilish kerakmi ekan? Tushunmadim. Mana gullarim. Gullarimni ekyapman. Lolalarimni 2-3ta qopdi. 3ta qopdi, bu yoqda 2ta. 5ta qopdi.
o'sib ketishgan ekan. Mayli, endi shundan bolalar xursand bo'lsa, biz ham xursand. Shu bolalar deb yashaysiz-da. Nimaga yashaysiz? Bola aziz, lekin uni qilig'i aziz emas deyishadi bizda. Mana. Mana buni tomiri bilan uzmaslik kerak-da. Bu yilga yana chiqadi. Yana uzasiz keyin. Tomiri bilan buni sug'urib ketganingizdan keyin bu yilisiga hech narsa qolmaydi-da, uzib olishga. Shunaqa. Ishsiz yana. Shunaqa. Xo'sh, gulimizga kelikchi. Buni ham shu yerga ekib qo'yaveramiz, o'sa olar, olmasa olmas. Endi tomiri qurib qolganda. Voy, bir qo'llab yeka olmas ekanman. Mana shu. Mana bunaqa qilib uzib ketsa unchalik emas. Bu ko'p yillik gul. Yana keldi, yana chiqadi. Mana. Mana bu gulda. Mana shu edi. Buni 3 kun bo'ldi ekkanimga. Bugun esa mana bu gulchalarimni ekdim. Mana. Mana oq gullarimni orasiga. Mana. Mana. Xudo xohlasa endi bu yilisiga yaxshi bo'ladi shekilli. Mana. Bu bozordan kelguncha so'lib qolgan edi. Xudo xohlasa o'ziga keladi. Endi mana bu gul ko'p yillik o'simlik. Bu juda ham chiroyli. Xudo xohlasa yana yil bo'ladi. Endi bu piyozlik ko'p yillik. Faqat ko'p yilligini oldim gullarni. Mana. Endi bularni ko'ramiz. Qani qanchasi bolalarimiz qo'lidan sog' qolar ekan. Qolgani bizniki. Bu mening piyonam. Mana. Mana bugun ekkan gullarim. Ko'p yillik gullar bular. Xudo xolasa ildiz olib ketsa, nasib etsa Xudo xohlasa nasib etsa chiroyli bo'lishi kerak. Bu yoqda ham bor. Haligini ko'rsatdimmi? Mana bularim ham gullar, mana bularim. Mana shular eng chiroyli gullarni urg'un terib kelganman odamlar hovlisidan. Mana shular, mana bularim gullar. Xudo xolasi ko'karib katta bo'lib ochilib qolsa, nasib etsa lolalarimni ham bir tagini chop tikishim kerak. Hozir men fursatdan foydalanib ota-onalarimizga murojaat qilmoqchi edim. Hurmatli ota-onalar, farzandlarimizga tushuntiraylik, iltimos. Sal bu ildiz otsin, o'zini tutib olsin, ko'paysin o'zidan. Keyin yulish qochib ketmas, bolalarga o'zaro tushuntiraylik, iltimos sizlardan. Xo'p, o'zini yulsa ham tomiri bilan yulib ketmasin, shuni iltimos qiling. Go'daklaringizdan iltimos. Tushuntirsak bola tushunadi, siz bilan bizdan aqlli bolalar.